Hamma assalomlar, Slavlan Terabayt TV kanali va bugun juda ham ajoyib saytda O'zbek kartalari, ya'ni Uzcard Humo kartalariga pul ishlashni ko'rsatib beraman. Bundan avval esa kanalimizga obuna bo'lib, videoga bittagina like bosib, kommentariyada shaxsiy fikringizni qoldirishlarini so'rayman. Bunday saytlar o'zi juda ham kam chiqadi, ya'ni O'zbek kartalariga pul to'laydigan saytlar. Men esa buni topib oldim, ya'ni Skromniy Money kanalidan topib oldim va ular video qilishganiga ular doim ishonchli saytlarni video qilishadi. Buni o'zingizlar ham bilasizlar. Shu sababli mana video qilishga ahd qildim. Videomizni qo'llab-quvvatlab like, kommentariya, obuna bo'lishni unutmanglar. Biz esa boshladik. Va yana bir iltimos, bizni Telegramda ham kanalimiz mavjud, ya'ni Terabayt TV desanglar chiqadi. Bu kanalga ham obuna bo'lib qo'ysanglar, juda ham bir ajoyib saytlari hamda mamnuniyat tarzida pul tushkunlarini, screenshotlarini, cheklarini tashib boramiz. Bunga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan yangi videolarda ko'rishganda ham mana shu kanalga e'lon berib qo'yamiz va bugungi videomizni boshlaymiz. Bizga esa buning uchun mana shu sayt kerak bo'ladi. Bu saytning silkasi har doimgidek video kommentariyasi hamda opisaniyada bo'ladi. Bemalol kirishingiz mumkin. Bu saytga kirganinglarda birinchi navbatda ro'yxatdan o'tishingizlarga sizlarga bonus sifatida 25 ming so'm miqdorida pul mablag'i beriladi. Ko'rishingiz mumkin 08 da ro'yxatdan o'tish faqat 30 soniya kerak, ya'ni 30 soniya ichida biz ro'yxatdan o'tib olamiz, juda ham oson. Pastroqqa tushsak ko'rishingiz mumkin bu joyda biz telefon raqam, ikkita bir xil parol va uchinchisiga tasdiqlash kodiga mana bu joyda berkitilgan raqam yoki harflarni to'ldirib ro'yxat o'tish tugmasini bir marta bosish orqali osongina ro'yxatga o'tamiz yoki email orqali ham kirish mumkin ekan, lekin telefon raqam juda ham qulay, shu sababli shu orqali ro'yxatga o'tib olamiz. Va yana bir narsani aytib o'tmoqchiman, buni o'zining dasturi bor, ya'ni programmasi bor. Mana bu joyda 10.08 bu saytni nimasi 08mi 18mi bilmayman. Mana shu ro'yxat o'tgandan so'ng esa mana bunaqa joy chiqib keladi va mana shu faylni qayta yuklab, may avval yuklab olganman, shu sababli qayta deyapti, sizlarda yuklab olib chiqadi, yuklab olasizlar va yuklab olganinglardan so'ng mana bunday tarzda 08 dasturiga kirib ketadi. Men hozir hisobimga kirganman, lekin sizlarda birinchi hisobingizga kirmagan bo'lsa, saytda ro'yxatga o'tganinglar raqamini kiritib, parolni kiritib kirib olasizlar. Mana do'stlar, men ro'yxatga o'tib olganman va hozir ro'yxatga o'tdim va hisobimda hozirda 25 ming so'm miqdorida mana bonus miqdori berildi. 100% berildi. Endi esa biz har kunlik vazifalarni bajarish orqali pul ishlab boramiz. Vazifalarni uzog'i 5 daqiqa ichida bajarib olishingiz mumkin va kuniga yaxshigina daromad keltirishi ham mumkin. Demak do'stlar, pastroqqa tushamiz va bizga har xil mahsulotlar ko'rsatilgan. Bu joyda ko'rishingiz mumkin level 1 da. Hozir bizniki sayt bergan sarmoya level 1 ga yetadi va bunda ko'rishingiz mumkin 25 ming so'm miqdori albatta. Bu joyda reklamalarda bizni pulimizga yarashasini tanlashimiz kerak. Misol uchun bizga mana bu kerak. Mana shuni ustiga bir marta bosamiz va bu joyda ko'rishingiz mumkin biz har kuni mana shu joyga kirib, bu joyda esa buyurtmani olish degan tugmani bir marta bosib, so'ngina bizga ko'rishingiz mumkin mana bunday tarzda menyu ochiladi. Bu joyda esa sotib olish. Sizlardan pul ketmaydi, aytib o'taman. Sotib olishni bir marta bossanglar, mana bunday tarzda animatsiya chiqib keladi. Bu joyda esa oxirigacha to'lishini kutamiz. Videoga esa like bosib turinglar do'stlar. Mana. Va bo'ldi, bitta vazifani bajardik. Juda ham oson hamda keyingi qadam degan narsani bir marta bossak, xuddi shu tarzda menyu paydo bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, hozirgi vazifani o'ziga bizga 225 so'm miqdorida bonus berildi. Biz esa endi vazifani bajarishda davom etish tugmasini bir marta bossak, yana xuddi shu tarzda vazifa bajarilishni boshlaydi. Hozir hisobimizda ham o'zgarishini ko'rib boramiz. Mana. Vazifa bajarildi. Men bu joyda esa nimani tanlashingiz shart emas. Keyingi qadam degan tugmani bossanglar, bu vazifamiz uchun ham bizga 225 so'm miqdorida pul mablag'i berildi. Bu joydan chiqamiz va bir marta mana bu joyda chiqadigan bo'lsak, ko'rishingiz mumkin bizni boyagina hisobimiz 25 ming so'm edi, lekin 2 dona vazifani bajarganimiz uchun bizga 450 so'm miqdorida pul mablag'i qo'shildi. Endi esa biz buni yana xuddi shu tarzda bajarib, nimamizni ko'paytirib olishimiz mumkin pulimizni. Har kunlik bizga 18 vazifa beriladi va buni biz kuniga 4050 so'm miqdor, 4000 so'm atrofida pulni ishlab olamiz. Bu joyda biz yana bir marta ko'rsatib beraman, ya'ni buyurtmani olish,
sotib olish va bo'ldi. Men bu joy to'lishini ozgina kutamiz. Bu juda ham oson, o'zingizlar ham tushunib olasizlar kirganingizda. Mana bo'ldi. Endi esa keyingi qadam degan tugmani bossak bo'ldi. Pul mablag'i qo'shiladi. 25400 so'm edi. Bir marta o'tsak 25675 so'm bo'ldi. Ya'ni pulimiz ko'paydi. Xuddi shu tarzda hozir men hamma vazifani sizlarga bajarib ko'rsatib bera olmayman, chunki videoni vaqt ham cho'zilib ketadi, lekin keyingi videolarni ko'rsatib berishim mumkin. Endi esa do'stlar bu joydan chiqamiz va endi biz qanday qilib men bu vazifalarni bajarishimiz mumkin. Ko'rishlar mumkin, men bunda agar bir marta bosadigan bo'lsak, biz kuniga bunda 13200 so'mdan pul ishlashimiz mumkin ekan. Lekin buni hozir bajara olmaymiz, chunki bizning hisobimizda 175000 so'm mavjud emas. Bizning hisobimizda 25000 so'm bor va biz buni ko'paytirib, har kuni bonuslarni olib 170000 so'mga yetganda buni ishlatishimiz mumkin. Lekin undan avval bir marta bo'lsa bu joyda sarmoya kiritish orqali ham bu pulni ishlashimiz mumkin. Misol uchun zaryadlash degan tugmani bir marta bossangiz va bu joyda ko'rishingiz mumkin. Xohlasanglar bank kartasiga, xohlasanglar USDT, ya'ni Payeer, Binance orqali ham pul kiritishingiz mumkin. Albatta, unda kiritsanglar 5% miqdorda mukofotdan berilar ekan, lekin bizga eng qulayi bu bank kartasi. Bank kartasi orqali o'tkazishimiz uchun mana bu joyga misol uchun qancha pul o'tkazmoqchi bo'lsanglar, o'shani yozasizlar. Misol uchun pul o'tkazish to'lov miqdorini kiriting degan joyga 200 ming deb yozaylik, misol uchun. 200 ming. Hamda biz hisobda naqd pul 200 ming plus 60 ming so'm. Nimaga bunaqa? Chunki bizning pulimiz tushishiga 260 ming so'm bo'lib tushar ekan. Bu juda ham yaxshi, ya'ni bizga qo'shimcha 60 ming so'm miqdorida bonus berilar ekan. Demak do'stlar, bu joyda zaryadlash degan tugmani bir marta bosamiz. Va endi biz ozgina kutamiz. Endi esa bizga ko'rishingiz mumkin, mana bunday tarzda menyular ochildi. Bu joyda ko'rishingiz mumkin, bizga bank kartasi, bank karta va ism familiya ko'rsatilgan. Hamda biz pul o'tkazishimiz uchun 30 daqiqa vaqt berilgan. Endi esa bizning pulimiz 200 ming so'm bo'lish kerak. Biz buni qanday qilib amalga oshiramiz? Bu joyda copy, ya'ni nusxalash bir marta bosamiz va xohlasanglar klik, xohlasanglar payme, payer, payme xohlaydiganlardan kiritishingiz mumkin. Menga payme ham bo'laveradi. Paymeni bir marta bosaman va bu joyda o'tkazma degan tugmani bosib, men bu joyga karta raqamiga boya nusxalab olganimizni kiritamiz va ko'rishingiz mumkin to'g'ri ekan, ya'ni Usarov Roman Alisherovich ekan, o'zbek ekan. Bir marta qaytamiz va haqiqatan ham Usanov Roman ekan, to'g'ri. Endi esa pastiga o'tkazma summasiga qancha pul o'tkazmoqchi bo'lsanglar, misol uchun saytda 200 ming edi. 200 ming deb yozasizlar va bu joyda oldinda degan tugmani bir marta bossanglar, saytni hisobinglarga pul kelib chiqadi. Sirasi kelmaydi. Xavotir olmanglar, uzog'i mana shu vaqt tugashiga, ya'ni yarim soat ichida pul kelib tushadi, lekin uzog'i 10 daqiqa deyildi. Skron nimani kanalda. Hamda bu qanday qilamiz? Pul o'tkazganingizlardan so'ng esa misol uchun pul o'tkazganingizlardan so'ng mana bunday tarzda chek bo'ladi. Ya'ni qancha pul, bu hozir boshqa narsaning cheki, lekin xuddi mana shunaqa chek chiqadi. O'shani biz screenshot qilib olamiz. Screenshot qilib olganimizdan so'ng esa hozir men Uzum Bank mana bu joyga kiramiz va bu joyda rasm joylash uchun menyu ko'rsatilgan. Mana shuni biz bir marta bosamiz va ruxsat berish qilib o'sha screenshot qilganimizda haqiqatan ham biz 200 ming so'm pul o'tkazdik sifatida mana shu joyga joylab, pasroda esa podtvердит platej degan tugmani bir marta bossak, uzoq 10 daqiqa ichida sayt hisobimizga pul kelib tushar ekan. Va bizning hisobimizda pul kelib tushganidan so'ng esa biz bu joyda mana bu vazifalarni, ya'ni xohlasanglar men bu 175000 so'm kiritdim, men bu nimani olish, levelni olishingiz mumkin, ikkinchi levelga o'tishingiz mumkin yoki boshqalar. Bu joyda juda ham katta miqdorlar ko'rsatilgan, lekin shunga yarasha ularda ham pul mablag'i ko'proq keladi. Men bunda ishlashish mumkin faqatgina kuniga 13000 so'mdan. Bu ham yomon emas, ya'ni 10 kunda 130000. Bu yaxshi. Endi esa keyingi menyularni ko'rsatib beraman. Bu joyda esa jamoa degan menyu bor va bu joyda biz referral chaqirib pul ishlashimiz mumkin, lekin referralda qancha beradi to'g'risini bilmayman. Mana bu joyda aytilgan, birinchi darajalidan 6%, ikkinchi 3, uchinchi darajalidan 1% deyilgan, lekin aniq summani aytib bera olmayman. Mana bu joyda biz mana bu nusxalash hurmati bo'lsa do'stlarimizni taklif qilsak va ular saytga kirib ishlashda davom etsa bizga pul mablag'i qo'shilar ekan.
Va endi biz bu joyda ko'rishimiz mumkin. Uchun men bu odamchani bir marta bosadigan bo'lsak, bu joyda bizni menyularimiz, ya'ni hisobimiz 25600. Bu joyda esa boshqa menyular ham bor. Ya'ni biz pastroqqa tushadigan bo'lsak, bu joyda hamma menyularni o'zingizlar kirganingizda bemalol ko'rib chiqishingiz mumkin. Undan tashqari biz haqimizda degan tugmani bir marta bossak, bu sayt haqida ma'lumotlar va o'zingizlarni qiziqtirgan har bitta savolingizga javob olishingiz mumkin ekan. Va bu joyda men tushuntirmagan ba'zi bir narsalarni esa qanday o'rganish kerak, qo'llanmasi degan tugmani bir marta bossak, bizga qo'llanma taqdim etiladi va bu joyda ham bemalol tushunib olishingiz mumkin bo'ladi. Endi esa do'stlar, bir narsani aytib o'tmoqchiman, pulni chiqarib olish. Ya'ni pulni chiqarib olishimiz uchun bu joyda chekimoq, olmoq degan tugmani bir marta bossamiz va bu joyda birinchisiga qancha pul yechib olmoqchi bo'lsangiz, o'shani yozasizlar. Pastiga esa iltimos yechib olish hisobini nomini kiritingizlar deydi. Bu yerga xohlasangiz Uzcard, xohlasangiz Humo yozib qo'yasizlar hamda pastroqqa iltimos pul olish hisobini kiriting degan joyiga esa bank kartangizni raqamini yozasizlar va bankni tanlang degan tugmani bir marta bossak, O'zbekistondagi barcha banklar chiqib keladi. Infin bank, Agrobank, Aloqa hammasi chiqib keladi. Shu orqali birortasini tanlaysizlar va keyin hozir chiqib ketib qoldim. Tanlaganingizdan so'ng bu joyda tasdiqlang degan tugmani bir marta bossanglar, sizlarga uzoqi bir ish kunida pul kelib tushadi. Mana bu joyda ham yozib qo'yilgan, ya'ni pul yechib olish bo'yicha arizangiz bir ish kuni ichida yetib boradi deyilgan. Hech qanday muammo bo'lmaydi deyilgan, lekin qandaydir muammo bo'ladigan bo'lsa, bu joyda onlayn mijozlarga xizmat ko'rsatish menyusiga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu joyda mana bu aloqa menyusini bir marta bossanglar, xizmat ko'rsatish menyusi chiqadi. Ya'ni bu joyda o'zingizlar "Salom, menda xatolik bor" deb yozib yuborishingiz mumkin. Albatta xatolik bo'lsa, lekin xatolik menimcha bo'lmaydi. Xuddi shu tarzda pullarni yechib olishingiz mumkin. Shu o'rinda aytib o'taman, minimal pul chiqarish 200 ming so'm deb aytishdi. Yo'q, uzr, adashman. Pul chiqarish minimalkasi 250 ming so'm ekan. Hozir boshqa bir videoni ko'rib bilib oldim. Bemalol pulni chiqarib olishingiz mumkin. Uzcard, Humo, boshqa kartalarga ham pul yechib olishingiz mumkin. Hammaga omad, do'stlar. Bugungi videomiz shu haqida edi. Bemalol pul ishlab borishingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sog' bo'ling, salomat.